Doimo Napolyon haqida ko'p gapiramiz. Bu odam tarixini yaxshiroq o'rganganmiz. Mana shu buyuk Napolyondan iqtiboslar. Ya'ni Napolyonning aytgan ba'zi bir ibratli so'zlari. Napolyon. Aleksandr Makedonskiy, August Sezar, Buyuk Karl va men, ya'ni o'zini aytyapti Napolyon, bahaybat imperiyalarni shakllantirganmiz. Bizning dohiyona ishlarimizning asl mohiyati nimadan iborat edi? Asl mohiyati zo'ravonlik va kuch ishlatishdan iborat edi. Faqatgina Iso Masihgina, ya'ni Iso payg'ambar o'z imperiyasini sevgi va ezgulik bilan paydo qilgandi. Va shunga ishonchlaring komil bo'lsinki, u odamlar haqiqiy odamlar edi. Ammo ularning birontasi ham unga teng kela olmasdilar. Iso Masih odam maqomidan ham kattaroq odam edi. Iso Masih bajarishi qiyin bo'lib qolgan talablardan ancha katta talablarni qo'yadi. U inson qalbini so'raydi. Boylik uning borligida emas, balki uning ishlatilishida muhim hisoblanadi. Xudo janglarda kimning artilleriyasi ko'proq va kuchliroq bo'lsa, o'sha tomonida turadi. Ya'ni kuch tomonida, deyapti. Katta siyosat bu katta ishlarga yo'naltirilgan sog'lom fikrlashdir. Moskva ostonasida, ya'ni Borodinoda, Moskva jangim eng dahshatli, eng qirg'in, eng go'zal jangim bo'lgandi. Bu jangda fransuzlar o'zlarining g'olibligini isbotlagan bo'lsalar, ruslar esa o'zlarining yengilmasligini isbotlagan edilar. Meni faqat o'ta yomon xabarlar olib kelsangizgina uyg'oting. Yaxshi xabarlar uyg'ongunimcha kutib tursa ham bo'laveradi. Amaldorlarning almashtirib turilishi bu davlat manfaatlariga mos keluvchi jarayondir. Agar shunday bo'lmasa, sinyorlik va mahalliy huquqning paydo bo'lishiga olib keladi. Demak, amaldorlarni tez-tez almashtirib turish kerak. Har qanday katta ishda albatta bir qismni zaxirada ushlab turish maqsadga muvofiqdir. Har qanday ishda albatta zaxirani oxirigacha ushlab turing, deyapti Napoleon. Sevgidagi yagona g'alaba bu qochishdir. Buyuk insonlar hatto baxtsizlik paytida ham buyukligicha qolaveradilar. Har bir askarning to'rvasida marshallik unvoni yotishi mumkin. Inqiloblarda biz ikki xil navli odamlar bilan to'qnashamiz. Birinchisi inqilobni amalga oshirgan olijanob odamlar bo'lsa, ikkinchi toifa inqilobdan o'z manfaatlari yo'lida foydalanadigan kishilardir. Rossiya haqida. Rossiyada yo'llar yo'q, balki yo'nalishlar bor. Mohiyatan olganda boshqaruv tuzumining qanday bo'lishidan, uning qanday ko'rinishda bo'lishidan qat'iy nazar o'sha davlatdagi grajdanlarning huquqlari tenglashtirilsagina davlatni boshqaruv oson bo'ladi. Demak, Napoleon bu yerda aytyaptiki, farqi yo'q, imperatormi, monarxiyami, respublikami, xalifalikmi, grajdanlarning, ya'ni fuqarolarning haq-huquqlari tenglashtirilsagina boshqaruv oson bo'ladi. Boshqaruvda layoqatsizlik, mas'uliyatsizlik muqarrar davlat mulkini talon-taroj bo'lishiga va qonunlarning bajarilmay qolishiga olib kelaveradi. Ya'ni boshqaruvda albatta kuchli bo'lish kerak ekan. Fransuz revolyutsiyasining buyuk va go'zal haqiqatlari mangu yashaydi. Biz uni ajoyib, mo'jizaviy haykallar, san'at asarlari bilan chirmab tashladik. Bu haqiqatlar barhayotdir. Inqilobning dog'larini esa biz shon-shuhrat bilan yuvib tashladik. Agar boshqaruvda halol ishlasangiz, juda qiyin bo'ladi sizga. Urush bu kutilmagan, oldindan aytib bo'lmaydigan voqealardan iborat jarayondir. Shuning uchun ko'ryapsizlar, urush har qanday paytda kelib qolishi hech gap emas. Ya'ni kutilmagan, oldindan aytib bo'lmaydigan voqealardan iborat jarayondir. Harbiy qo'shinlar mamlakatni himoya qilish uchun yetarli kuch emas. Agar xalq vatanni himoya qilsa, o'sha mamlakat yengilmasdir. Demak, faqat armiyaga ishongan davlat, u davlat juda zaif davlatdir. Jamiyat birlashsa, jamiyat kuchli bo'lsa, o'sha mamlakat yengilmas bo'ladi. Faqat xayolgina dunyoni boshqaradi. Demak, dunyoni hech kim boshqara olmaydi. Mana konspirologlarga. Yahudiylar, balobatlar, nimalar boshqaradi. Bu mutlaqo noto'g'ri. Dunyoni faqat xayol boshqarar ekan. Har qanday partiya rahbari o'z tarafdorlarini to'lqinlantira olsagina o'sha partiyani odamlar qo'llab-quvvatlaydilar.
Agar armiya sarkardasi jasoratga ega bo'lmasa, o'sha sarkarda qobiliyatsiz sarkarda deganidir. Demak, har qanday rahbar o'sha jamiyatni to'lqinlantira oladigan odamgina boshqara oladi. Qarang, armiya sarkardasi qo'rqoq bo'lsa, u armiya, demak, kuchli armiya hisoblanmaydi. Siz haqiqiy do'stlaringizni bor yo'qligini bilib olmoqchi bo'lsangiz, bir muddat baxtsiz bo'lib turishingizga to'g'ri keladi, deydi Napoleon. Jangni yutgan odam deb yaxshi maslahat bergan odamlar emas, balki o'sha maslahatni ola olgan va mas'uliyat bilan uni bajara olgan odamga aytiladi.